Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanali obunachilari. Mana bugun biz yana yangi hayotda biz Ohangaron tumani. Bu dehqonning yerlari endi оборотga kirzilayotgan yer. Bu 4 yil 5 yil orada qarovsiz qolib ketgan. O't bosgan, o'ta qamish bosgan, g'umay bosgan, ildizpoyadan ko'payadigan o'tlarni hammasi bosgan. Ajri ham bor. Urug' banki ham ko'p, ildizpoyalar ham ko'p, umuman olganda o't ko'p. Makajo'xorga full time gerbitsidi bilan ishlov berilgan, lekin baribir u qamitchi nisbatan qotirgani bilan baribir ola olmaydi. Endi makajo'xor kattalashgandan keyin bu soyada qolib ketadi. Endi bu dehqonga maslahat berdik. Buni yaxshilash bo'yicha tavsiya. Bu silosga ekilgan makajo'xori bo'lgani uchun avgust oyida o'radi buni. Avgust oyida o'rganda, o'rib bo'lgandan keyin iloji boricha suv bitta sug'orasiz. 15-20 sm bu bir tekis ko'kargandan keyin o'tlar yoppasiga ta'sir qiladigan glifosat tarkibli gerbitsidlarni qo'llashni tavsiya qildik. Glifosat tarkibli gerbitsidlar qo'llanganda maydondagi o'tlar 70% gacha kamayib ketadi. Keyingi yilga urug' banki ham kam bo'ladi. Umuman olganda o'tlar kamayadi. Shuni kuziga borib bug'doy ekish tavsiya qildik buni o'rniga. Bug'doy ham o'ta zich ekilgani sababli ancha-muncha o'tlarni kamaytiradi. Kamiga o'zi bug'doyga begonalarga qarshi gerbitsidlar qo'llanadi va yer yana ham toza bo'ladi. Makajo'xoriga Extrafos 315 MPK mineral o'g'itini dastlabki o'g'itlashga olib kelganmiz. Extrafos o'g'itimizni gektariga 300 kilodan mo'ljallab solamiz. Bu yerda hozir 200 kilo olib kelganmiz. 200 kiloni solamiz. Hozir shu jarayonlarni sizlarni tanishtirib boramiz. Natijalarini ham aytib boramiz. Poliyaning uzunligi 500 metr. Nav Green Life kompaniyasining to'g'ri navi ekilgan. Silos va don yo'nalishdagi nav. Videomiz tushunarli bo'lishi uchun yaxshilab eslab qolasizlar. Mana bu yoqda mana chinor daraxti. Mana bu yoq tarafimiz kimga bog'liq? Semichka. Mana semichka va o'rtada 3 ta toza rad bor. Bu yoq tarafida makka. Ma'lumotlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar, bizani kuzatib boringlar.